Qora dunyo jamiyati. Чё за понтовка, а чё за манера? Atrofimga chang solaman, mayli, beraman gera. Indamasam o'zingcha ikki gapirdi deymi? Mani слабый ko'rib qarshimdan ham chiqdingmi? Yo'lingni top, сука, o'zingni top, сука. Tegishli gaplarimni replarimdan top, сука. Bo'ldi endi, yo'q, сука. Sanga 18 plyusni haqiqatni bilib olasan, san ham, сука, versusni. Sanga shou kerakmidi? Mayli, ko'rsataman shou. San shuni kutganmiding? Mana senga rap go. Hello, salut, salam alaykum, братва, sizlar bilan Kayfarik Fergaski bo'ladi. Qiziqqanlar ko'p bo'ldi, MP3 qilib oladi. Kayfarikda muxlislari faqat jonli rep oladi. Raqibini yer tishlatib, ijodini to'xtatadi. Mana endi qabul qilsin bu battleda zo'rlari. Mana man kutgan kun keldi, qara, mana man kutgan kun keldi. Sanga tegishli gaplarimni replarimdan top endi. Mana man kutgan kun keldi, qara, mana man kutgan kun keldi. Sanga tegishli gaplarimni replarimdan top endi. Zo'rimiz bor, zo'rimiz yo'q. Battle kelsa ko'nimiz to'q. Pistoletda bitta o'q, raqibimga imkon yo'q. Unutmayman man biroq, uyimdan bo'lsa yiroq. Musofirdaman bugun, sanga finalga yo'l yo'q. Yurgan yo'limda tuzoq, bo'lma endi to'g'anoq. Qarshimda turgan qochoq, qo'limda bo'lsa pichoq. Mana endi man chiqaman sizlar tomosha qilish. Xohlasang, xohlamasang, bitta faktni bilish. Basharing nega maskani nimaga taqqan aytaymi? Sharmanda bo'lishdan qo'rqib yoki man ham jim turaymi? Fanatlari kutib olinglar. Kumirlaring chopiladi, chunki endi Kayfarik va og'zilari yopiladi. Achinarli holat bu. Trek topshirishmaydi, rekdan o'tishadi-yu, дальше дух lari yetmaydi, repimni eshitdi-yu, mag'zini chaqishmaydi. Shunga o'xshagan chortlar repingni bilishmaydi. O'zingcha karillaysan, yana nimalar xohlaysan? Replarimni ma'nosini tushunib qolsang yig'laysan. Virtualda bidillaysan, realda bo'lsa пацан. Gaplaringdan bilinyapti, детский понятка san. Battle uchun maxsus birinchi dushman Husan. Сука xonada bari qilgani gap gap gar bilan xayolida номер один harakati dabdala. Barajini sani ko'rib to'lib bo'ldi haqsini temachiki salligi to'g'ri kelmaydi xayolida. Номер один qo'lidan kelmaydi mutlaq tekstlari bari bachkala вот так и так mana mega rap atmosfera beta поколение ko'cha gang rap manda salada qolgani bo'lgani chala bu nota sanga notanish bo'lganda manga opponent bo'lmagan hali ko'radi versus rap mana MC chala qatorlaring manga darm ukam Husan bilan sanki mani tushsa hech kim talantim mani qo'limda sanda bo'lsa hech nima короче man hozir sanga kimligini keltiraman salini yo'q qilib нахуй обратно qaytaman versus rap mana keldi yangi moda parajini temalari yemagan yemaydi Tokio FM portlataman hali tanishadi yosh qari o'rganadi borgan sari. Давай, давай. А, Qo'llaringdan kelsa ko'taril sharamaga so'ka reperman desam fuck you bort sallaga birinchi dushmanim mani oyog'imni tagida bitaman degani mayli baribir ham yosh bolada qo'yib beraman baribir ham bo'lsa yana qaytaraman Husan mani tushsa hech kimsa baribir mana bu azart o'rganib rifmani hali ham tushunmading de ey bor mani qara mani darajamni ko'rsin ko'zingni borsang patarka xayoling mani bu repimni maqtaganing o'ylaganing jari borman o'ylashimcha muhim qatorlarim o'zingdan idona bu sabab manda balki harakatlarimni nihoya sanga berdi ta'sir o'tkazadi so'zlarimni g'oya chetga rifmi normi noni norma o'rgatish o'rganasan lami miya tomirlarim yo'lib bo'lgan uy Pavlo ey Replarim. Воу, спокойно. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilma. Chunki senga gapiradigan gaplarim bor. Bu bola bunaqa maska taqib olib hozir nima derkin deb o'ylayotgan bo'lsang, assalomu alaykum man xalq. Sekin otiladi gap paket paket prank. Prank nima bo'ladi endi deganlar kallaka bo'ladi, malaka bu qulog'ingga fakt bilasanmi? Ko'payib ketdi фальшивка lar. O'g'irlangan u yemagan o'sha фишка lar. Chiqdikada qo'yaman ularni pechkaga. Qo'lini yopishtirib qo'yaman ruchkaga borana flow bomba flow dahshat. Battle video ochdim yaxshi. Bolalar talant lekin u rap emas. Kechirasizlar, даже konspekt emas. BB rahmat. E'tibor markazida hozir DM, ko'rinmagan Instagramda o'sha DM, anonim ko'rsatadi master classda. Senga qo'rqinchli tushish endi DM. Tush keldi DM. Tush keldi DM. Bu hali hammasi emas. Hali yana gaplashamiz manimcha. O'shaning uchun ozgina kamroq etdim og'ayni. Agar battlega mani o'tkazib yuborsang, hali kuchimni ko'rsataman.